Rossiyada o'zbekistonlik 3 migrant o'smir qizni zo'rladi. Rossiyaning Vyborg shahrida dala hovlida o'zbekistonlik 3 migrant o'smir qizni zo'rladi. Bu haqda 78.ru xabar berdi. Voqea haqida politsiyaga 14 avgust kuni Akvatoriya Katesh qishlog'ining raisi xabar bergan. 3 nafar O'zbekiston fuqarosi Peski qishlog'idagi o'smir qizni zo'rlagani aniqlangan. Erkaklar qo'shni uyda shaxsiy ta'mirlash ishlarini olib borgan. Jabrlanuvchining onasi o'zbekistonlik migrantlarni politsiya yetib kelguniga qadar Akvatoriya qo'riqchilariga topshirgan. Hozirda jinoyat ishi qo'zg'atish masalasi hal qilinmoqda.